Mana yana Nexia 1, sonra yankalarimizga. 2008-yilda ishlab chiqarilgan 1.6 motorda rulla gidravlika konditsioner. Yo'q ekan, 5 konditsionermi bu? 5 konditsioner variantidan yumshoq balonlari bilan birgalikda 13likmi balonlar? 14lik. Diska balonlar taqilgan. Iloji shuni bayagini o'chirib yuboringda muzikani. Video davomida muzika bo'lsa quruqlab qo'yadi-da. Xo'p, super salonlar super variantidan poligimiz bor, chexol bor, mana bu yerda baram bor. Audio sistemani o'zgartirish bor, qandaydir boshqacha magnitofonlardan yurgani 167 000 km tashkil etadi. Magicar video registratorlar o'rnatilmagan. Orqa yuzi ochiq ekan. 2008 bor, Nexia 1. Shumka bor, polnosti shumka qilingan mashina. Tayyor mashina. Orqa qismlarini mana ko'rinishi, kamchiligi yo'q hech qayerda. Tayyor mashina. Orqasini ochib ko'ramiz metallari bilan. Mana yon qismidan ko'rib turibmiz. Normal. Temir metan gaz balonlari o'rnatilgan. Orqaga biroz suv o'tibdi. Zapaskalar hammasi o'rnida, orqasi chirib qolgan. Mana yog' tushdi birdaniga. Orqa qismlarida chirib qolgan joylari yo'q. Yaxshi yopilishlarda ham kamchilik yo'q. Yan tarafdan ko'rdik. Yaxshi, bu yoqdan o'tamiz. Ikkingini. Kraska qanday ekan aka? Kraska bitta eshikda kirlarda bor aka. Qaysi taraf? Chap, o'ng. Chap tomon eshikda, o'ng tomon kirlarda bor. Ha, chap tomon eshikda, o'ng taraf kirlarda kraska bor. Qolgan joyi toza. Qayerning mashinasi bu? Oltin soy. Oltin soyda mashinasi. Narxini qancha aytdingiz? 45 deyapmiz, kelishamiz. 45 aytilib kelishiladi. Bermagan narxingiz bo'ldi? 37 bo'ldi. 37 ga bermadingiz. Undan oshsa, nasib bo'lsa kelishib savdolashadi. Variant kelishamizmi? Variantga yo'q, faqat naqdga. Telefon raqamingizni ayting unda. 91-512-1512 raqamlariga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin akalar. Mana yana Nexia 2 so'ragan ekanmiz. 2010-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. 1.6 motorda super konditsioner variantidan. Aka, konditsioner ishlaydimi ekan? Ishlaydi. Ishlaydi. Freon qo'yilganmi? Freonlar qo'yilgan, tayyor holatda konditsionerlar ishlaydi. Balonlar yumshoq balonlardan taqilgan 14lik diska balonlar. Salon ichki ko'rinishi kelsak, super salon, polik bor, chexol bor, bar o'rnatilmagan, audio sistemada o'zgartirishlar kiritilmagan, magic car o'rnatilgan, video registratorimiz yo'q. Yurganini so'rab olamiz. Orqani ochib qo'ysak, shumka bor polnosti. Yurgani qancha ekan buni? Yurgani 122 000 km masofa bosib o'tgan. Orqa qismlarida mana shu holatda qo'shimcha o'zgartirishlar bo'lmagan orqada. Ochdik, yoshdik. Mana yon qismdan ko'rinishi. Bunda ochilgan. Orqasida temir metan gaz balonlari bilan birgalikda zapaskalar biroz charchagan. Bu zapaska bor. Choklarda chirigan joylari yo'q. Yaxshi. Birdaniga yopildi, normal yopilishlarda hech qanday kamchilik yo'q. Kraskasi qanday ekan buni? Kraskasi chiqayapti yo'q. Bir tomchi ham kraskasi yo'q. Qayerning mashinasi o'zi? Jarqo'ron Surxonda avtomashinasi. Motor, xadovoy qismlarida kamchiligi? Yo'q. Hech qayerda kamchilik yo'q. Yangi, yaxshi holatdagi mashina. Narxini qancha aytdingiz buni? 58 aytib turibsiz. Savdosi bo'ldimi bermagan narxingiz? 53 savdo bo'ldi. 53 ga bermayapsiz. Variantga kelishasizmi? Faqat naqdga. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 99 kodi bilan 504 91 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz mumkin. Mana Cobalt so'ragan akalarimizga 2013-yilda ishlab chiqarilgan birinchi pozitsiyadagi Cobalt avtomashinasi. Yon qismlari ko'rib o'tamiz. Old tarafidan hozir ko'rsatamam. Odamlar ko'pligi uchun hozir oldidan o'tib ko'rsatib yuboraman. Mashina ko'rib turibmiz. Rangi qaymoq rang. Xo'p, yaxshi. Mana yon qismlarining ko'rinishi. Xo'p. 13 aka, mana ochib yuboringlar. Bir qo'llab ochish qiyin bo'lyapti. Mana motor holatlari ko'rinishi, lavotib turibdi. Abetorni sistemalar bor, konditsionerlar bor. Xo'p, holat qismlarida o'zgartirish yo'q. Mana yerda o'tirib qatlanibdi. Yumshoq balonlar qo'yilgan, 14lik diska balonlar. Xo'p, eshik apshir qismlari prostoy, birinchi pozitsiyadagi poligimiz bor, chexol bor, bar o'rnatilgan? Yo'q. Bar yo'q, yurgani
332.000 kilometre masrafı basıp ötken. Mejikar yok ha? Mejikar yok. Avut sistemi de özgürtürüşler yok. Vidir ekstratör iş neresi yok. Orta saat çıkı. Deno maşine bozarı gene al. Yakşı. Orta kısmında ne var? Orta kısmında. Xo'p, orqada ham chiqindi qo'shimcha o'zgartirishlar kiritilmagan. Yo'q, qisman bitta katta shumka ham bo'lmagan shunaqa qilinmagan. Orqani bir ochib o'raylik aka. Xo'p. Aka 65 deyapmiz. 53 aka. Sovuqqa qiyin bo'lyaptimi deymanlar chiqishan. Hozir. Hozir ochilganmi? Ha, mana orqa qismdan ko'rinishi temir metan o'rnatilgan. Choq qismlarini bitta ko'rib o'tsak. Mana choq ham ochilishi qiyin. Yaxshi bir taraftan. Ne xirib. Hozir ochib, dalaqqa ko'tar. Yaxshi mana zapaskalar, balon kluch, damkazet, hammasi o'z o'rinda, choklari chirmagan, toza ekan. Xo'p, yonsinda yana ko'rsatamiz. Aka shunday so'rab olaylik-da egasidan. Aka buni traskasi qanday ekan? Aka chap kirlosiga bor. Shofyor taraf chap kirlada bor. Chap kirlosiga bor. Aha, boshqa tomon toza hamma tarafi. Qayerda mashinasi? Sho'rchiniki. Sho'rchiniki. Narxi qancha aytdingiz? 65 dedim. 65 aytib turibsiz. Boshqa chi qayerda umuman kamchilik yo'q. Motor, patr, xadovoy. Yo'q, normal ishlab turibdi motorlar ham. Aha, qayerda? Aha, kamchiligi yo'q. Narxini 65 aytib turibsiz. Savdo bo'ldimi? 62 bo'ldi savdo. 62 ga bermaysiz. Variantga kelishasizmi? Endi bir oylar bo'lsa 5 million, 6 million bo'lsa. Ha, yetmay qolgan bir oylarga kutib turishga bor. Aha, yaxshi. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 90 kodi bilan. 348 5645 raqamlari savdo izi barakasini versin aka. Mana Cobalt